Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Imzo Akfa firmasi. Robbi jammilna bi'ilmin wahdina dunya va din. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bizni kuzatib turgan obunachilarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Yilimizda ko'rsatuv yana xonadoningiz mehmoni. Demak, ko'rsatuvimizni bu galgi sonini tasvirga olish uchun ijodiy guruhimiz bilan birgalikda savollarni tayyorlagan holda Suzoq rayoniga tashrif buyurganmiz. Demak, Suzoq rayonida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz bizning savollarimizga qay darajada tayyor yoki tayyor emas ekanliklarini ko'rsatuv davomida ko'rib bilib olasiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda boshqa sahobalarni ko'rgan odamlar deb kimlar aytiladi? Tobeinlar. Tobeinlar, mashalloh. Sahobalar ko'rgan insonlar tobeinlar. Tobeinlar bo'ladi, mashalloh. Chi, osonmi? Yo'q. Yaxshimi? Umumanmi? Yo'q. Mayli. Birinchi savolimiz sahobalarni ko'rgan insonlarni kim deb aytiladi? Tobeinlar. Mashalloh. Bu savolga to'g'ri javob oldik. Narxini ham so'ramaylikmi? Sahobalar kimlar o'zi? Savol javob ko'rsatuvimiz bo'lyapti, bir qatnashib ko'ringlar. Yo'q. Gapga yo'qmiz. Ya'ni sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan insonlar, yonida safdosh bo'lib yurgan insonlar sahoba deymiz, ha? Sahobalarni ko'rganlarni kim deymiz? T harfi bilan boshlaydi. Sahobalarni ko'rganlar. Tobeinlar. Sahobalarni ko'rgan insonlar kim deb aytiladi? Tobeinlar. Sahobalarni ko'rgan insonlar kim deb aytiladi? Tobeinlar. Endi navbatdagi ikkinchi savol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilishlaridan 2 oy oldin Makka'da mashhur voqea sodir bo'lgan. Shu qanaqa voqea bo'lgan? Fil voqeasi. Mashalloh. Mana ikkinchi savolga ham to'g'ri javob oldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishlaridan avval Makka'da mashhur bir voqea bo'ldi 2 oy oldin. Tug'ilishlaridan 2 oy oldin. Shu voqeani fil voqeasi. Fil voqeasi. Mashalloh. To'g'ri javob. Endi ikkinchi savol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilishidan keyin Makka'da mashhur bir voqea bo'ldi. Fil voqeasi. Fil voqeasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilishlaridan 2 oy oldin mashhur bir voqea bo'lgan Makka'da. U qanday voqea? Buni bilmayman. Rasululloh tug'ilishidan 2 oy oldin bo'lgan Makka'da. Shu voqeani ko'p eslab aytishadi. Mana mana shu haqida men endi chamolab aytgan yaxshi emas-da, to'g'risini aytay. Bilmayman-da buni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilishlaridan 2 oy oldin Makka'da mashhur voqea sodir bo'lgan. Bu voqea qanday voqea? Oy tutilishi. Bunisini bilmayman. Bu savol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilishidan 2 oy oldin Makka'da mashhur bir voqea yuz bergan. Bu qaysi voqea? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo va undagi barcha narsadan afzalroq deb qaysi namozni aytgan? Dunyo va undagi barcha narsalardan afzal deb Bomdod namozining 2 rakat sunnatini aytdi. Mashalloh, 2 rakat sunnatini aytdi. Dunyo va undagi barcha narsalardan afzalroq deb turib, tahajjud mashu 5 vaqt namozining ichidan qaysi namozni aytgan? Asr namozi. Bomdod namozi, to'g'ri. Bomdod namozini 2 rakat sunnatini aytganmi yoki 2 rakat farzini aytganmi? Noto'g'ri. Barcha narsalardan afzalroq deb qaysi namozni nazarda tutish? Ha, namozdimi? Ya, bomda kerak edi sunnat. Dunyo va undagi barcha narsalardan afzalroq deb qaysi namozni nazarda tutish? Bomda namozni 2 rakat sunnat. Mashhur.
Qirg'iziston Respublikasidagi eng katta viloyat qaysi viloyat? Norin viloyati aka. Norin viloyati. Norin. To'g'ri, javobni qabul qilamiz, mashalloh. O'yinimiz g'olibi bo'ldingiz. Birinchi ishtirokchi bo'ldingiz. G'olib bo'ldingiz. Demak, Qirg'iziston Respublikasidagi eng katta viloyat oblast qaysi? Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz savollarimizga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibi bo'ldi. Albatta, bu bilan sizni tabriklaymiz. Homiylarimiz Imzo Akfa kompaniyasi tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Qabul qilib olasiz. Ilmingiz ziyoda bo'lsin. Qatnashganingiz uchun yana bir marotaba minnatdormiz. Rahmat. Demak, navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibi bo'ldi. Homiylarimiz Imzo Akfa kompaniyasi tarafidan ushbu kitobni esdalik sovg'a tariqasida qabul qilasiz. Ishtirokingiz uchun rahmat, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Navbatdagi ishtirokchimiz savollarimizga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibi bo'ldi. Albatta, homiyimiz Imzo Akfa kompaniyasi tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida qabul qilasiz. Rahmat. Yoshlarga iltimos, ko'proq kitob o'qinglar. Chunki millat faqat ilmda yuksalganda buyuk natijalarga erishgan. Ko'proq shu yoshlar iltimos kitob o'qinglar. Hozir ko'p odam telefon bilan internet bu kitob jonli narsa hisoblanadi. Bu aziz narsa. Rahmat. Men uchun eng katta hadiya bu kitob. 10 ming dollardan ko'ra ham men uchun eng katta hadiya bu kitob hisoblanadi. Sizlar mehnatingizlarga ham Alloh razı olsin. Aka, xursandmiz. Kuzatib boramiz sizlarni ham. Har doim xursand, aka. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarga javob berib, o'yinimiz g'olibi bo'ldi. Homiyimiz Imzo ziyoda bo'lsin. Rahmat. Masallolar rasmiy duru salovatlar bo'lsin. Hamalarimizga qilgan ishlarimizga qilgan ibodatlarimizni Alloh taolo qabul qilsin. Hamalarimizni Alloh ham yaxshilikka hidoyatlasin. Islom bilan hidoyatlasin. Yurt elimiz tinch bo'lsin. Hamisha yurt elimizda Alloh ham shu qori yigitlar, qori qizlar bo'lsin. Hamamizni xonadonda tinchlik bo'lib, hamamizni imonga boqsin. Demak do'stlar, bugungi ko'rsatuvimiz uchun tayyorlangan savollar quyidagicha edi. Birinchi savolimiz: sahobalarni ko'rganlar kim deb ataladi deb so'radik. Albatta, javob tobeinlar edi. Ikkinchi savolimiz quyidagicha: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tug'ilishlaridan 2 oy oldin Makka da mashhur voqea sodir bo'lgan. U qanday voqea? Albatta, fil voqeasi deb to'g'ri javob bergan ishtirokchilarimiz ham bo'ldi. 3-chi savol: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dunyo va undagi barcha narsadan afzalroq deb qaysi namozni nazarda tutganlar deb so'radik. Albatta, javob bomdod namozining 2 rakat sunnati edi. 4-chi savolimiz Qirg'iziston geografiyasiga oid bo'lgan savol, ya'ni Qirg'iziston Respublikasidagi eng katta viloyat qaysi viloyat deb so'radik. Ishtirokchilarimizning orasida to'g'ri javob topganlar bo'ldi albatta. Demak, Qirg'iziston Respublikasidagi eng katta viloyat bu Norin viloyati. Do'stlar, ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan barcha ishtirokchilar, o'yinimizning g'oliblarini hamma-hammalariga albatta butun ijodiy guruhimiz nomidan minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qolaversa, mana shu ko'rsatuvni tayyorlashlikda yordam berayotgan barcha aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz hamda bizga ko'pdan beri homiylik qilib kelayotgan Imzo Akfa kompaniyasining yetakchilariga ham o'zimizning minnatdorchiliklarimizni yetkazmoqchimiz. Endi esa sizlar bilan xayrlashish vaqti keldi. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va